Bir kunga ijaraga avtomobil olib, ertasi kuni uni egasiga yaroqsiz ahvolda qaytarish yakqol qoida buzish hisoblanadi. Buning uchun qonunchilikka binoan javobgarlik belgilangan. Buni qarangki, poytaxtimizda xuddi shu kabi kutilmagan voqea yuz berdi. Qoidaga ko'ra, ijaraga mashina olayotganda garov evaziga pul, pasport nusxasi va haydovchilik guvohnomasi kabi hujjatlar talab etiladi. Tadbirkorda mijoz haqidagi barcha ma'lumotlar to'planadi. Bir qarashda mashinani buzib qo'yish yoki qaytarib bermaslikning ilojisi yo'q. Ammo Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi Shohrux ismli fuqaro ayyorlik qilib, mashina egalarini tushirmoqchi bo'ldi. U Orient Auto Bahor mas'uliyat cheklangan jamiyatiga qarashli bo'lgan qora rangli Gentler ismli transport vositasini bir sutkaga ijaraga oladi. Oradan bir necha kun o'tsa-da mashina firmaga qaytarib berilmaydi. Shundan so'ng jamiyat egalari darhol ichki ishlar organlariga murojaat qiladilar. Qidiruv ishlaridan so'ng mashinaning qayerda ekanligi aniqlandi. Ammo ko'chada qarovsiz tashlab ketilgan Gentra'dan faqatgina yalang'och kuzov qolgandi xolos. Avtomashinani holatiga borib e'tibor berishganda, unda tegishli bo'lgan 4 ta g'ildirak, oldi orqa faralari, talon ichidagi sideniyasi, magnitofon, rul, video registrator, antiradarlar yo'qligi aniqlangan. Fuqaroning onasi hamma keltirilgan zararni bizga qoplab berishini tushuntirib o'tdi. Qo'ldan kelguncha hozirgi kunda qisman qoplandi. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi, ya'ni firibgarlik holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atildi. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Fuqarolarimizga bir iltimosim bor edi. Mashina sotib olishda, sotmoqchi bo'lganida kimdandir zalog sifatida olib qolinadigan avtomashinalarga e'tiborliroq bo'lishini iltimos so'rab qolardim. Sababiki bizdan olingan avtomashinalar garov sifatida qo'yilib ketilmoqda. Avtotransport vositasiga tegishli bo'lgan qayd etish guvohnomasida avtomashinaning egasining ismi familiyasi keltirilgan. Shu mashinani sotib olmoqchiman, sizga tegishli ekan, olsam bo'ladimi deb qiziqib, o'zlari uchun qiziqib so'rashsa maqsadga muvofiq bo'lardi ham, bular zararga tushmas edi. Yuqoridagi holatni ko'rdingiz, xulosa chiqarish o'zingizdan. O'z manfaatini o'ylab, birovning mulkini talon-taroj qilmoqchi bo'lgan shaxs endi qonun oldida javobgarlikka tortiladi.